har qanday huquqbuzarlik qonunni chetlab o'tishga, uning keltirib chiqargan oqibati ko'lamiga qarab jazo tayinlanishi muqarrar. Axborot texnologiyalari rivojlangan asrda yashayotgan ekamiz, ushbu yo'nalishda ham ilg'or texnikalarning sohaga kiritilishi, huquqbuzarliklarning oldi olinishi va jinoyatlarni fosh etilishida muhim vosita bo'lib xizmat qilmoqda. Bugungi dasturimizda beriladigan voqealar tafsilotida ham bu fikrning to'g'riligiga bir necha bor iqror bo'lishingiz mumkin. Bugun dasturimizda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi post patrol xizmati xodimlari tomonidan tungi reydlar davom ettirilmoqda. Sizni 8-chi sonli ichki ishlar bo'limiga taklif etaman. Chilonzorda svetoforning qizil chirog'iga to'xtamagan haydovchi yo'lovchi, mast yo'lovchi esa haydovchi bo'lib chiqdi. Bo'ldi, olib ketursin. Va mashinani ochib yuboring nomasiz. Olib ketursin. Tungi vaqtlarda bemaqsad yurgan fuqarolarning shaxsini aniqlash uchun ichki ishlar bo'limiga keltirildi. Sizni men birinchi chiqishlar idoralariga taklif qilaman. Yuring ketdik, o'rta fuqaro. Er xotin o'rtasidagi mojaro janjalga aylandi. Kecha navom mumkin ham rosa urgandi. Shubha ostiga olingan qiz va yigit ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Sinim yo'qmi shaxsiy tasdiq hujjatingiz yoningizda? Ko'chada yurgan 2 nafar ayol tungi soat 3 lardan keyin bozorga ketayotganliklarini iddao qilishdi. Kiyim kecha, hattiyadi kiyim kecha olaylik ustimizga. Shuningdek dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'r TV 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Spirtli ichimlik ichib, ko'chada bemahalda yurgan fuqaroni ham shaxsini tasdiqlash uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelishga to'g'ri keldi. Patrul post xizmati Safdor Mahmud. Yaxshimisiz? O'zingiz yoningizda shaxsiy zanglovchi hujjatingiz bormi? Uyimda, aka. Qayerda turasiz? Ha? Qayerda turasiz? Pasportda turaman, aka. Maskangizni ko'tarib olib gaplashavering, aka. Tamom, aka. Ichgansiz, ha? Ha. Yoningizda pasportingiz yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Sizni 8-chi sonli ichki ishlar bo'limiga taklif etaman. Oybek aka, iltimos sizdan mashinamizga o'tirib olsangiz. Nima uchun? 8-chi sonli ichki ishlar bo'limiga taklif qilaman. Yoningizda shaxsiy zanglovchi hujjatingiz yo'qligi, siz karantin qoidalari soat 10:22 dan keyin ko'cha jamoat joyida yurganingiz, to'g'risida men borib shaxsiy zanglash uchun 8-chi sonli ichki ishlar bo'limiga taklif qilaman. Xo'pmi? Bo'ladimi aka? Bo'ldi. Men o'zimni tanishtirdim. Patrul post xizmatidan Safdor Mahmudovman. Xo'pmi? Keling, taklif qilaman. O'tirib olishingizni. O'tiring. Tepa tumani 8-chi sonli ichki ishlar bo'limida xizmat olib borayotgan vaqtimda 11-chi mavzu 22-chi dom orqasida bir nafar fuqaro mast holatda yurganini guvohi bo'ldim va uni shaxsini aniqlash maqsadida 8-chi ichki ishlar bo'limiga olib kelib suhbatlashganimda u ko'cha va jamoat joyida 22:00 dan keyin bemaqsad yurganini aytdi va karantin qoidalari bo'yicha 54-chi modda bilan siz xodimiga topshirdik va biz xizmatimizni davom ettiramiz. Tongi soat 4 larda ko'p qavatli uylar oldida o'tirgan fuqarolar aniqlandi. Patrul post xizmati Safdor Mahmudov, yaxshimisiz? Yoningizda shaxsiy aniqlovchi hujjatingiz bormi? Bor. Bering. Uydan chiqsam bo'ladimi? Qayerda turasiz? Shu turadi mahallada, aka. Nima qilib o'tiribsiz? Kechqurun 22:00 dan keyin. Стану труды. Телефон учащан еды. Рабочий форма там, как положенный. Как ты шли сыс? Паста сервиса сима, окей? Сервиса? Камера учерся, балара насам. Бринч сонли, ички шляр болим гислан тахлиф кулама. Уже тка бару шахсили анахлаб. Кирилли чоралар курып, кой варамс, хоп ма? Оле, сокин, на яхшар вазет по сам, а нам зоги бару инсу, ту ючам, паспортам напчам, окей, как положено, что зу. Паспортам Men sizga to'g'richa tushuntirdim. Birinchi sonli ichki ishlar bo'limiga boriladi o'sha yerga. O'sha yerda men sizni shaxsiy zanglayman. Ko'chada nimaga bemaqsad o'tiribsiz? Bemaqsad emas, ish yuzasidan o'tiraman. Nima ish yuzasidan masalan? Ishimiz ertaga qiladigan ishimiz yo'q, ukam bilan gaplashib o'tiraman. Uyda gaplashsa bo'ladi, aka. Uyda domda turmasa, aka endi. Uyda gaplashsa bo'ladi, lekin siz bemaqsad ko'chada o'tiribsiz. Maqsadingiz bo'lsa nima? Oziq-ovqatga, doriga chiqishingiz mumkin. To'g'rimi? Bo'ladimi shunaqa qilsak? Bo'ladi-a? Shunaqa qilsak. O'sha yerda 24-chi kvartalda odamlar o'tirgan ekan, baqir-chaqir qilib.
deb aytdi. Ketishdi aka odamlar. Endi kelgan odamsiz. Borligingizni ko'rmayman. Ha. Bo'l siz bilan suhbatlashadi. Mana milliy gvardiya qoldi. Mana u yoqda o'tirganlar qani? U yoqda o'tirganlar uchib ketdi, tarqaldi. Ko'rdingizmi meni? Ha? Chiroyli chum olishdi o'zlariga. Bo'ldi. Sizni men birinchi chiqishlar idoralariga taklif qilaman. Yuring ketdik o'rta fuqaro. Ularning shaxsiga maqsadiga aniqlik kiritish uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Chilonzor tumanida o'tkazilgan reydlar fuqarolarning chaqiruvi bilan boshlandi. Hozir 5-insonli ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismidan 19-chi mavzu janjal deb zayobga tushdi, shu yerga qarab ketamiz. Xo'sh, borganda holatga aniqlik kiritamiz. Ko'rsatilgan manzilga yetib kelgan guruh er-xotini o'rtasidagi mojaroga guvoh bo'ldilar. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi, keni? Tushib kelganlar. Qani yeringiz? Mash xonadanmi? Yo'q, ochiq eshik yo'q, mehmon bo'lib chiqdi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmatdan safdorman. Ochiq mo'g'ir qiz. Nima bo'ldi? Maktab kelganizga 100 gram ichdim. Qo'poq bo'ldim. Qanday ichdi? 8-dan beri ketdi. O'zini domlang. Qo'lingizga nima qildi? Minora keling, minora kel. Pichoqlar bilan tiqmoqchi bo'lib zo'rlab hozir ulg'urdim telefon qilish. Rahmat, Ahmad. Ko'rasan, 100 dollar yigirma bu. Shu men ikkinchi turmushim, 4 yildan beri birga yashayapmiz. Zaksimiz bor, hamma narsamiz. O'zim Surxondaryolik. 1 yil bo'lmayapti Toshkentga keldik. Ikkovimiz ham o'qituvchimiz. Men qizim bor, 9-chi sinfni bir tugatyapti. Sizlar bu Kaspiyagasi bo'lishdi, ichki ishlar akademiyasiga litsiyaga hujjat topshirgandi. Qizimni bir hafta bo'ldi, Surxondaryoga jo'natdim, o'sha yerga topshirgan. Seni qizing unaqa, bunaqa, faqat ana shuni ustidan janjal qilib hozir ham keldi bugun ham. Har kuni bo'lar ekan bu janjal. Mana kecha ham oldingi kuni ham rosa urilgandi. Ko'karib ketdi-yu qo'llarimizni. Yaxshi bo'lar, so'z berganga shans berib, shans berib. Hozir pichoq olib seni o'ldiraman deb ruchkalar ham mana beriladi, mana lineykalar tiqib oldi. Kim bilan turasiz boshqa, kim bilan bitdi? Bo'ldi, erim, qizim uchamiz. Qizim bir vaqtda bo'ldi qizim deb litseyga topshirgandi, Surxondaryoga jo'natgandi. Shu qizing seni nimaga ichki ishlar akademiyasiga litseyga topshirdi? Sen qizingga pul berding. Yana bugun ham akamdan qarz olib bergandim, telefonda eshitdi gaplashgandi. Sen qizingga yana qarz pul olib berding. Men sen bilan qizing boqamanmi? Faqat mana shunaqa narsalar bilan. Faqat urandi. Qatta ishlaydi o'zlari. O'qituvchi. Qatta. Algoritmda maktabda ishlaydi. Pastda bitta bo'ldi. Qayta turgan so'rdim. Chunki İstanbul'da. Biz Surxondaryolikmiz. İstanbul'da. 3 yil oldimi İstanbul'da? Shoshmay turing, o'g'lim. 3 yil Turkiyada yashardik İstanbul'da. O'sha yerga kelganimizga, keyin qizimni ham yonimga oldik. Meni qizim bor birinchi turmushimda. Bu kishi bilan ikkinchi turmushim. Uzun 4 yil bo'ldi mana yashayotganimizga. Qizim bo'lganim yonimga, qizim 9 yoshini. Shu qizimni hech yoqtirmadi. Qizimni faqat har kuni o'zi janjal. Qizdan boshqa ham farzand bormi o'rtada? Yo'q, yo'q. Yo'q, o'zi istamadi. Bular bilan qonuniy ya, zakot. Qonun qonuniy. Keyin qizim bu yil 9 sinfdan ichki ishlar litseyga hujjat topshirdi. O'zimizga fermerizga bu yerga propiskamiz yo'q uchun Qorasuvga oltiga borgandim. Ular o'sha yerga yo'llanma berishdi.
Bana imtihanla boşlandı. Arifadan bir gün aldım kızım. Bu zaman beri gücün arttım bana. Karantin için taksiler 300 bin yakın. 300 bin verip taksiye, yana koliye 380 bin verip gücün arttım. Bana bugün cancan gelip senin kızın da 700 bin koliye verdi. Bugün indi bana doktorlar, narsalardan oturtsa pülü komaktı. O şengi ayağı pülüm komaktı. Yani doğayla oturtur 100 bin. Yaptı nalaylı uçsa yana birim ben, yürek hemen dedim. Ya uzun barımın, 30 kere bir çıksam dedim. Bugün gelip o şanı cancan, senin kızın, bakkan senin kızın. Yani buzulup gitardı. Ana ulan kablam, umum var, arkada durmaya degen yaplar falan. Orası degen şey bana, indi kuresin sen, benden. Ondan vazgeçesen. Umar o, ucuda ya, ben bunu aytadigan gaplarni, bir kishi o'ziga yolg'iz aytib yozib berishim mumkin boshqa deyman. Undan ham battar urishi, rosa 3 soatdan beri urib, 8 dan beri urib yotibdi. Hamma joyimni shamasiz. Tirishadek to'lmagan. Qoraymagan deb qo'ydim. Tashqariga chiqsam, o'zingizga kelib oling, ozgina siz bo'lmasam chiqdi. Bularni gaplashib yozib, kiyishga qaramayman. Holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilib, masalaga oydinlik kiritish yuzasidan vakolatli ichki ishlar xodimiga topshirildi. Chilonzor tumani 5-sonli ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismidan tushgan xabarga ko'ra 19-chi mavzi 25-chi uy janjal deb tushdi. Borganimizda o'zaro turmush o'rtoqlari bilan kelishmovchilik qolib, janjal ustidan chiqdik va biz 5-sonli ichki ishlar bo'limiga topshirib, profilaktika inspektorlariga topshirib, xizmatni davom etkizamiz. Dasturimiz davomida Chilonzorda svetoforning qizil chirog'iga to'xtamagan haydovchi yo'lovchi, mast yo'lovchi esa haydovchi bo'lib chiqdi. Bo'ldi, olib ketursin. Mashinani ochib yuboring, nima qilasiz? Olib ketursin. Shubha ostiga olingan qiz va yigit ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Sinim yo'qmi, shaxsiy tasdiq hujjatingiz yoningizda? Ko'chada yurgan 2 nafar ayol tungi soat 3 lardan keyin bozorga ketayotganliklarini iddao qilishdi. Kiyim-kecha, hatto kiyim-kechak olaylik ustimizga. Shuningdek dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'rtaba 25 soat ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Yo'l chetida turgan avtomashinada haydovchi va qiz borligi ma'lum bo'ldi. Ularning maqsadi va shaxsini o'rganish uchun suhbatga tortildi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmatidan Safarovman Zonovman. Shaxsiylan tasdiqlovchi hujjat bormi? Bor. Ko'rsatib. Yonizda yo'lovchiniki bormi? Bu yo'lovchi emas. Kim bu? Sherigingizniki bormi yonizda? Pasportim. Qattiralla. Mana ochdi dedim. Qattiradi dedim. Bu yerda nima qilib o'tiribsizlar? Qorong'i joyda. Qamalda birinchidan qorong'i joy emas. Mana projektor tushib turganda. Birinchidan. Ikkinchidan hozir vaqt o'tib ketdi. Men keta olmayapman. Oz çıksam beni alıp getirseydim, mafini haydasam. Çünkü mümkün mü? Çünkü oturumuz bu, hazır sudan çıkıyor. Ben kompüter kurulu tuttu. Şahsların tasarlı hücretleri yok, doğru mu? Haziran değil, öyle ki münav çıksa böyle dedim, olmaz mı? Hatta turalla. Öyle mi dedim? Kaçı dom? Öyle mi? Ben sana çıkan, ben birinci kanal var mı? Ben sütü okuca taşken. Okuca taşken, onu iki taşken mi? Sinim yok mu şahsi tasarlı hücretiz yanınızda? Bu mesela 5-ci sallı içki işler bölümüne boramız, şahsiyle anıqlaşma satıdan. Op çıkışma mı olmaz ki? Yok, şimdi bu... Op çıkınca payla götürmeyiz mi? Yok. Bize yürgünümüz için op çıkalım. Bu maşına da borasılam ya, ben maşına da borasılam. Kaysa borada? Kaytar taşıp gidiyorsan, bununla borsa benim için... Yok, mesela bitti eli bize bulamıyor. Ha, Milli Gvardiya kadını oturup oladı siz yanınızda. Asıl maqsadini aytmagan va hujjat taqdim eta olmagan fuqarolar bilan ichki ishlar bo'limida suhbat davom ettirildi. Tunda yurgan ikki ayol to'xtatilib, ko'chada yurishlar maqsadi so'ralganida bozorga ketayotganliklarini aytishdi.
Demek şahsiyetini tasdiqlovchi hujjatingiz bormi yoningizda? Bor. Ko'rsatib yuboring. Unda kameraga olish shart emas, astag'firulloh. Sizda bormi? Qaysi bozorga ketyapsizlar? Bozor ishlamayapti-ku hozir. Ana ilgari kunga yuring, mashinangizda. Kiyim kecha, hatto bir kiyim kecha olaylik ustimizga. Boragan bo'ladi? Qani? Yoningizda noqonuniy narsalar yo'qmi? Ha, nima bo'lsa mumkin. Ha, oching-chi. Tuba qildim. Nima bor mana? Zaratchigim bu. Ha, sigaretingiz bor ekan. Bu sigaret chekaman. Qani nima qiling-chi? Mami yog'ini oching. Dorim bor. Siz oching-chi. Noqon nima ko'tarib yurishingiz mumkin? Ha, uyingizni ko'rsata olasizmi bizga? Shu yerda tursangiz, uyingizni ko'rsata olasizmi? Mana mana shu xonadon turaman deb. Tafsilotlarga aniqlik kiritish maqsadida ular ham ichki ishlar bo'limiga keltirildi. O'z kamerangizni o'qib yuboraman. Men chiqdimmi sizga nima qaraydi olasiz? Mandan nima kameraga olasiz? Keling. Yo'q, men kameraga olib ketdim. Ha, bo'ldi, olmaydi. Otanamız var uyumuzda, bozorgan çıkıp olmadı, bozorgan kuzatken körüp oturduz ki. Ballarımızda kim geçecek o şarkımız yok mu bizden? Ma'lum bo'lishcha ayollarning biri muqaddam ham huquqbuzarlik sodir etgani uchun jazoga tortilgan ekan. Soat 03:20larda post patrul xizmati xodimlari tomonidan 1988-yilda tug'ilgan Muxtorova 5-inchi sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelib tekshirilganda ushbu fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 190-moddasi 1-qismi bilan 368600 so'm jarima miqdori belgilangan ekan. To'rt nafar fuqaro avtomashinada o'tirganida navbatchilikda yurgan patrul post xodimi tomonidan ularning shaxsini aniqlashga kirishildi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmati Saftor Mahmudov, yaxshimisiz? Ular yaxshimi? Rahmat. Yoningizda shaxsiyatni aniqlovchi hujjatingiz bormi? Yo'q hujjat. Yo'qmi? Qayerda turasizlar? Qayerda turasizlar? Mana dom, aka. Shetdan. Kimni kim mashina? Mashina. Avtolog. Shetdiki mashina. Hujjatlaringizni ko'rsatib yuboring, aka. Siz kim bo'lasiz, aka? Taxta. O'zimni tanishtirdim. Yoy xodimisiz? Ha? Yoy xodimisiz? Men PPS xodimman. Ya siz haqingiz bormi? Ben şahslarını aniqlovchi hujjatlarini tekshirish haqqim bor. Pasportingiz bormi, ko'rsat? Bo'ldi. Ne karantin vaqtida 10 dan keyin 4 ta bo'lib bitta mashinada o'tiribsizlar, 4 ta bo'lib. O'tirib olmaydim, aka. Karantin qoidalariga bo'ysunmasdan. Kamera olib qo'ying, aka. Ha? Nima buzayotgan ekanmiz? Karantin qoidalari. Sizlar meni tex pasportimdan ko'rmaysizmi? Turibdi mashina. Ichidan narsa olish kerak. Asayiching setkada turibdi ichida. Elor aka? Yo'q. Sizlarning yoningizda shaxsiyatni aniqlovchi hujjatingiz bormi? Yuring, ko'rsataman. Qayerga boraman, aka men? Uyga bormayman, men. Uyim bormaysizmi? Birinchi sonli ichki ishlar bo'limiga olib borib, o'sha yerda shaxsiyatlarni aniqlab, o'sha yerda gaplashamiz. Maqsad karantin qoidalarini buzib turibsiz. Qani bizga, qatti bizamiz, aka, maska turimizmi, distansiya chiqotuvdingmi? Distansiya? Ha. Men ko'rdim, mashinada o'tiribsizlar, aka. Mashinada o'tiribsizlar. Mashinada o'tiribsiz. Mashinada o'tirganingiz uchun siz javob berasiz. Nega soat 10 dan keyin ko'cha jamoat joyida o'tiribsiz? Nasi olishga chiqdim mashinada. Ko'cha jamoat joyida o'tiribsiz. Ha? Stanga turibdi mashina, aka. Haydalotdim. Mashinaning ichida 4 kishi o'tiribsizlar, 4 ta odam. Bizlarga keltirib bering. Karantin qoidasini buzyapsizlar, 4 ta keltirib olmanmi men? Qanaqa bizdi? Qani? Bo'ldi, ichki ishlar idoralariga boringlar, o'sha yerga keltirib beraman. Qanaqa bizdi, aka? İçki işler idoralarına varamız, o şiddeti keltir bir anasın. Kanakı bizdi. Ha? Kanakı bizdi. Saat 10:00'dan ki, 22:00'dan ki. Koça camı koydu mu? Yok. Yok. Kirli bezin bu eplesi olmaz mı lan? İçki işler taleplerine boyusun ben siz 194'üncü modda var. Ya hap oku, modda mı eplesi açımız mı? Modda bilen eplesemem. Böyle distans düşün karantin. Böyle distans düşlü olmam ben sen. Açmayayım aç, uçmayayım aç. Böyle maşinemi götürü alayım siz. Ben oturayım maşinemi. Oturayım. Maşinemi götüreyim, oturmasayız. Ben sizi 194'üncü modda bilen
O'tirib oling mashinaga. Hujjatim bering, aka men. O'rtoq fuqaro, men sizga gapiryapman. Qatki qaraysiz, olib kel. Ha, Rudiga. Rudiga? Ha, o'tirib oling mashinaga. Chiqing mashinaga. Bo'ldi, bo'ldi, hozir keladi hozir. Mashinaga chiqing. Iltimos qilaman men sizdan. Talablarimga bo'ysunmaysiz, ha? Zvanizmi? Ha? Zvaniz? Serjant. Serjant degan. Talablarimga bo'ysunmaysiz, to'g'rimi? Gaplashing. Men telefonda gaplashish haqqim yo'q. Nimaga haqqingiz yo'q? Ish davomida telefondan foydalanish. Ha, kameraga gaplasha olmaysiz. Ha, gaplasha olmaysiz. Kamera olganingizda ham javob beradi hozir. Chiqing. Mashinaga chiqasizlarmi yo'q? Olmayman deb o'tiraman. Men kamera. Kuchlatishga majbur qilmang, aka. Men sizdan iltimos qilib so'rayman, kuchlatishga majbur qilmang. Bu yoqqa keling. Keling. Yuring, bosh qilamiz, xalq kuyamiz. Bo'ldi, nima qilib? O'tiring. Men cho'g'i bormaysan, Sardor kesinlar, hozir gaplashamiz. O'tiring mashinaga. Hali. Bo'ldi, o'tiraman deb o'ma, aka. Keling, o'tiraman, o'tiraman. O'tiring. Hop, aka, qo'lingizni oling, o'tiraman. O'tiraman. O'tiring. O'tirsam bo'ldimi? Okamlar keldilar men uchun. Bo'ldi, o'tiring. Huquq posbonining qonuniy talablarini bajarmaslikka harakat qilganlardan biri tanishiga telefon qilib, ichki ishlar xodimiga bosim o'tkazmoqchi bo'ldi. Xalaskoriga ishongan va bo'ysunishni istamagan fuqaro ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Birinchi iyun kuni karantin qoidalariga bo'ysunmasdan ko'cha jamoat joyida yurganingiz to'g'rimi? To'g'ri. Ichki ishlar xodimlarining talablariga nega bo'ysunmadingiz? Ichki ishlar talablariga nega bo'ysunmadingiz? Yo sizdan yomonligi o'tgan ichki ishlar xodimlarini ko'cha jamoat joyida jinoyatchilikni oldini olib yurgan bo'lsa, nega talablarimizga bo'ysunmadingiz? Azoka, o'zlar shohlik qilmas. Oshqadamni. O'shani o'ylash kerak edi-da. Zo'q. Zo'q. Bo'ldi, bosh qaytarmasin. Hozir karantin qoidalarini buzib, 1-iyun kuni soat taxminan 12:00 larda 26-chi kvartalda o'tirganingizda ichki ishlar xodimlari borganda siz talablariga bo'ysunmaganingiz to'g'rimi? To'g'ri. Buni bu holat bosh qaytariladimi, qaytarilmaydimi? Bosh qaytarilmaydi, degan ishim uchun uzr so'rayman. O'zingiz aytasiz, o'sadigan bo'laman, aka. Institutda o'qiyman deyapsiz. Bu agar hozir qilsak, bizdan o'sha narsani. Siz o'zingizni kelajagingizga minus bo'lib qolishdan o'zingiz xabardorsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Karantin qoidalari hali tugamagan, aka. Ertalab soat 6:00 dan 22:00 gacha davom etyapti. Kechqurun soat 22:00 dan keyin ko'cha jamoat joyiga zaruriyat bo'lmasa chiqish qat'iyan man etiladi. Uchtepa tumani 1 sonli ichki ishlar bo'limida xizmat olib borayotgan vaqtimda 26-chi mavzi 22-chi dom orqasida 4 nafar fuqaro avtolovida o'tirganini guvohi bo'lib, ulardan shaxsini aniqlovchi hujjatini so'raganimda, ular mening ichki ishlar talablariga bo'ysunmasdan menga qarshilik ko'rsatdi va men ularni 1-sonli ichki ishlar bo'limiga olib borish maqsadida yordamchi kuch chaqirib, ularni 1-sonli ichki ishlar bo'limiga olib borib, profilaktik inspektorga topshirdim va biz xizmatimizni davom ettiramiz. Ushbu manzaralar Chilonzor tumanida tasvirga olingan. Mas fuqaro o'zi yo'lovchi bo'lib kelgan avtomashinaning kalitini olib qo'yib, ichki ishlar xodimiga topshirishdan bosh tortdi. Mashinani ochib yuboring. Nima? Haydovchini shaxsini aniqlash uchun olib ketishdi. Ha, bo'ldi, olib ketursin. Ha, mashinani ochib yuboring, nima sizda? Olib ketursiz. Ma'lum bo'lishicha, svetoforning qizil chirog'iga amal qilmasdan o'tgan Matiz rusumli avtomashinani yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatgan. Mast holatdagi yo'lovchi bilan avtomashina boshqarayotgan haydovchi hujjatlarini taqdim eta olishmagan. Huquqbuzarning shaxsini aniqlash uchun yuborilganida esa mast yo'lovchi avtomashina kalitini yashirib olgan. Gapini tushunadigan ahvolda bo'lmagan fuqaroni tinchlantirish maqsadida post patrul xizmati yordamga chaqirilgan. Mashinani oching, transport ochsa kalitini bering deyapman sizga. Nimaga beraman? Nimaga bermaysiz? Nimaga beraman? Haydovchi minib olib boradi kerakli joyga. Haydovchi? Ha. Bo'l, haydovchi olib borasan, shef. Bo'l, mashinani ochib yuboring bo'lmasa. Nimaga ochib yuboraman? Xullas, mas fuqaro ichki ishlar bo'limiga avtomashina evakuator yordamida jarima maydoniga ketadigan bo'ldi.
mashinaning kalitini ber. Siz boshqarib kelyapsizmi? Haydovchi boshqarib kelgan bo'lsa kalitini bering. Siz boshqarmadingizmi? Yo'q. Boshqarmagan bo'lsangiz mashinaning kalitini bering. Ha, bo'ldi, o'zi. Kalitini taqdim eting, o'rta fuqaro ekanmasiz. Kalit menda emas. Kimda kalit? Menga qarang, bu yerda o'rniki. Tortib oldi sizni. Menda emas. Oke, men fuqarolik pasportimni beraman. Beraman, siz mashinaning kalitini bering. Nimaga beraman, oke? Nimaga olib qo'ydingiz boshqarib kelayotgan bolada? He, u o'zida. Nima o'zida? Agar o'zida bo'lmasa, o'zida emas, u sizni aytyapti sizdaligini. Chep, davay nechta sporim. Men sporlashgani chiqmaganman ko'chaga. Ichki ishlar bo'limiga keltirilgan fuqaroning kayfi tarqamagani uchun xizmat qilayotgan xodimga turli xil gap-so'zlar bilan bosim o'tkazmoqchi bo'ldi. Avtomashina kalitini haydovchida, haydovchi esa yo'lovchida deb o'yin o'ynashda davom etishdi. O'z haddini bilmasdan qilgan xatti-harakatlari uchun vaqtinchalik saqlash xonasiga joylanishiga ham to'g'ri keldi. Ber telefonimni ber. Telefonimni ber. Chaqirmay. Telefonimni ber. Haydovchining shaxsiga aniqlik kiritilganida hali 18 ga to'lmagan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan o'smir ekanligi ma'lum bo'ldi. Avtomashina esa mast yo'lovchiga tegishli bo'lib chiqdi. Spirtli ichimlik ichganidan so'ng rulga bolani o'tkazgan. Ichganligi sababli, okey? Ha. Shu sabab bo'ldi-da. Haydovchilik guvohnomangiz bormi? Yo'q. 18 ga endi kiraman, okey? Chilonzor tumani 8-sonli ichki ishlar bo'limidan tushgan xabarga ko'ra, Tixay ko'chasida fuqarolar yo'l patrul xizmati inspektorlariga qarshilik ko'rsatayotgan haqida xabar tushdi. Voqea joyiga yetib borganimizda Matiz ismli avtolovi yo'lovchi sifatida kelayotgan fuqaro yo'l patrul xizmati inspektorlarini xizmat faoliyatiga to'sqinlik qilib, qonuniy talablarni bajarmayotganligi ma'lum bo'ldi. Fuqaroga tinchlantirish etilgan, tinchlantirishdan bosh tortib, qonuniy talabimiz bajarilmadi. Fuqaroni tinchlantirish maqsadida Chilonzor tumani 8-sonli ichki ishlar bo'limiga hujjatlarni rasmiylashtirish uchun olib kelib topshirildi. O'zaro suhbatlar, savol-javoblardan shu kuni avtomashina egasi mast holda rulni boshqargani, shogirdi ba'zan mana shunday vaziyatlarda boshqaruvni qo'lga olib turishiga to'g'ri kelishi haqida ham ma'lumotlar aytdi. Hali u buyumi, hali bu narsasini yo'qotib qidirib, davlat xizmatchilarining vaqtini behuda sarflagan huquqbuzarning avtomashinasi jarima maydonida qoladigan, o'ziga esa bayonnoma rasmiylashtiriladigan bo'ldi. Dasturimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Ularda ko'plar uchun ibrat bo'ladigan holatlarni e'tiboringizga havola etdik. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham poytaxtimiz hamda viloyatlarda olib borilayotgan profilaktik ishlar, huquqbuzarliklar va qonun buzilishi yuzasidan ko'rilayotgan choralar haqida batafsil hikoya qilamiz. Dasturimizni kuzatib boring, xulosa qiling va uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Shuningdek, dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'rtiba 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz.